Umumiy o'rta ta'lim muassasalari va akademik litsey bitiruvchilarini rag'batlantirishni yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasining qarori ijrosi yuzasidan bugun muhtasham san'at saroy binosida Termiz shahri hokimligi va yoshlar ishlari agentligi tashabbusi bilan hokim va bitiruvchi yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Tadbirda Termiz shahri hokimi Isroil Xudoyberdiyev ishtirok etib, o'z nutqida yoshlarning qo'lga kiritgan yutuqlari haqida so'z yuritib, bunda ota-onalarning, ayniqsa ta'lim bergan ustozlarning o'rni beqiyos ekanligini ta'kidlab o'tdi. Tadbirda jamoat ishlarida faol, maktabdagi namunaviy xulqi atvoriga ega bir guruh yoshlar, ularning ota-onalari, ustoz, murabbiylar ishtirok etishdi. O'z navbatda umumta'lim maktablarini bitirayotgan bir guruh o'g'il-qizlarga oltin hamda kumush medallar tantanali ravishda topshirildi. Shundan so'ng o'quvchi yoshlar so'zga chiqib, o'z taassurotlarini yig'ilganlar bilan o'rtoqlashdi. Mana bugun men barcha shu sahnada oltin va kumush medallarga sazovor bo'lgan barcha tengdoshlarim qatori juda kuchli hayajondaman. O'zimni his qilayotgan bu ichki kechinmalarimni, quvonchlarimni, xursandchiliklarimni so'z bilan ta'riflab berishga hozir ojizman. Men 8-chi o'rta maktabida 11-chi sinfni yaqinda tugatdim. Oltin medal va faxriy sovg'alar va esdalik sovg'alar bilan taqdirlandim. Men bu bilan cheklanib qolish niyatim yo'q va bundan ham baland yutuqlarga erishishga harakat qilaman. Barcha bitiruvchilarga ta'limning keyingi bosqichida ham omad yor bo'lishi, pirovard natijada malakali kadrlar bo'lib yetishishlariga tilak bildirildi.